uyumni buzganlar xudodan topsin. Sariosiyolik ayol nega tuman hokimi va sudyalardan norozi? Surxondaryo viloyati Sariosiyo tumanida yashovchi Sitora Xursanova tuman hokimi, prokuror va sudyalarni uyumni buzganlar xudodan topsin deya qarg'adi. Ayolning aytishicha, uning uyi tuman hokimligi vakillari boshchiligida buzilgan va tuman hokimi ayolning oilasini sudga berib, uyga egalik qilish huquqidan mahrum qilgan. Sariosiyo tumani Sharog'on shaharchasida yashovchi Sitora Xursanova Facebook orqali tuman hokimi, prokuror va sudyalar ustidan norozilik bildirdi. Sababsiz uyining yarmi buzib tashlangan. Ayolning aytishicha, 2019-yilning 15-may sanasida tuman hokimi boshchiligidagi bir guruh kishilar Xursanovaning uyiga kelib, uyining yarmini buzib tashlagan. Bundan tashqari, videoda tuman hokimi deya iddao qilinayotgan Asqarali Jo'rayev Sitora Xursanova oilasi ustidan sudga ariza bergan. Sudyaning ustidan boshqa sudga qilingan da'vo ham foyda bermadi. Xursanova ismini Alisher Berdiyev deb aytgan sudya oilani uyga egalik qilish huquqidan mahrum qilib, hokimlik manfaatiga qaror chiqargan. Qarordan norozi tomon tuman hokimi va sudyaning ustidan sudga da'vo arizasi kiritgan. Ayolning aytishicha, bu safar ham da'vo hokimiyat foydasiga hal qilingan. Uchta farzandimning rizqini qiygan, uyimni buzganlar xudodan topsin deya tuman hokimi, ikki nafar sudya va prokurorni qarqagan video muallifi. Kerakakini nechta ishlatgansiz? 3ta ishlatdim. Soqolingizni ishlatgan 3ta, real narsa 3ta ishlatdim. 3 oyga yetdi aka. Telefoningizda rasm, eski rasmingiz bormi? Bor. Shuni ko'rsataylik. Keling aka, mana rasmimizni ko'rsatamiz. 3 oy oldingi rasmlar mana. Haqiqatan bo'lmagan ekan soqol. 3 oyda mashinada o'tadiga ega bo'ldi. 2 yarim oyda, 2 yarim oyda ikki tomoningizni ko'rsatasiz aka. 2 yarim oyda shu holatga keldilar. 4-sini olgan keldilar. Ishlatdilar. 3 oyda mashinalarimizga yetib keldilar aka. Moskva, Peterda dastavkamiz bor. Bir soat ichida yetkazib beramiz. Real narsa, haqiqat ko'rib turibsiz.